Bitta заправка da 700 kilometr trassada dirs пробег ni uradigan Cobalt avtomobilimiz tayyor bo'ldi. 65 talik gaz balon maksimal darajada ichkari kirgizilib, чётко qilib установка qilib berildi. Original jihozlari bilan 4-поколение propan gaz установка qilib berildi. Qo'yilgan jihozlar bilan bitta-bitta tanishtirib o'tamiz. Блок управления miz original Polshada ishlab chiqarilgan Alex Optima блок управления si установка qilindi. Elektron sistema, mat datchik, suv datchik, включатель gacha Polshaning hisoblanadi. Форсунка miz высокоскоростной gazga ixtisoslashtirilgan, maksimal darajada gazni чётко yetkazib beradigan Adax original форсунка lari и original Norik reduktorlari bilan hid chiqarmasligi uchun прозрачный шланга и fragment шланга lardan foydalanamiz. Kimga shunday sifatli, ishonchli va tezkor xizmatlar kerak bo'lsa, pastda nomer qoldiramiz, bemalol aloqaga chiqishingiz mumkin. Bu komplektatsiyani narxi kimga qiziq bo'ladigan bo'lsa, kommentariyada plyus belgisini qoldiring, biz sizga albatta javob yozib o'tamiz. Eslatib o'tadigan joyi, bu avtomobilimiz MCM bo'lgani uchun faqatgina kompyuter настройка qilinadi. Пульт заводящий, balobatlar, go'ryor, bunaqa narsalari yo'q, bunga hali chiqmagan. Chiqib qolsa, albatta uni ham qilib beramiz.